Assalomu alaykum. O'tgan 7 kunda sohada ro'y bergan yangiliklarning qisqacha sharhi bilan yana soliq vaqti. O'zbekiston Respublikasining 722 sonli qonuni bilan soliq kodeksiga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritildi. Unga muvofiq soliqlarni to'lashni kechiktirish yoki bo'lib-bo'lib to'lash imkoniyatini berish shartlari va tartiblari qo'shimcha bandlar bilan to'ldirildi. Shuningdek, O'zbekistondagi professional ta'lim tashkilotlari, ya'ni kasb-hunar maktablari, kollejlar va texnikumlarda ta'lim olish uchun amalga oshirilgan to'lovlar ham jismoniy shaxslardan olinadigan daromad solig'idan ozod etilishi belgilab qo'yildi. Oldingi tahrirga asosan, bu faqat oliy o'quv yurtlarida ta'lim olish uchun to'langan mablag'larga tatbiq etiladi. Jismoniy shaxslar 2021 yilda qancha mol-mulk va yer solig'i to'ladi? O'zbekistonda joriy yil 20-oktyabr holatiga mahalliy byudjetlarga jismoniy shaxslarning mol-mulk solig'idan 702,4 milliard, yer solig'idan esa 1 trillion 165 milliard so'm kelib tushdi. Mol-mulk va yer solig'i to'lanishi bo'yicha eng yuqori ko'rsatkichlar Xorazm, Navoiy va Toshkent viloyatlarida qayd etilgan. Davlat soliq xizmati organlari tomonidan bozorlar va savdo komplekslarida narxlar barqarorligini ta'minlash maqsadida yarmarkalar tashkil etilib, aholi uchun mahsulotlarni birinchi qo'ldan xarid qilish imkoniyati yaratilyapti. Narx-navoning barqarorligini ta'minlash barobarida mahsulotlar sifati va tadbirkorlik subyektlarining to'lov terminallari bilan jihozlanishi ustidan ham doimiy nazorat olib borilmoqda. Vositachi orqali xizmatlar norezidentdan olinganda, ya'ni xizmatlar import qilinganda, hisobvaraq fakturalarni rasmiylashtirish tartibi tushuntirildi. Soliq hisobotlarini shakllantirishni avtomatlashtirish maqsadida import qilingan xizmatlarni soliq to'lovchining xarid qilingan xizmatlar bo'yicha hisobvaraq fakturalar reyestrida aks ettirishni yangi tizim ishlab chiqilmoqda. Til bor ekan millat barhayot. Poytaxtimizdagi Adiblar xiyobonida 21 oktyabr O'zbek tili bayrami kuni munosabati bilan tariximsan, taqdirimsan, kelajagimsan, ona tilim mavzusida tadbir bo'lib o'tdi. Davlat soliq xizmati organlarining bir guruh xodimlari ham tadbirda ishtirok etib, buyuk alloma Alisher Navoiy haykali poyiga gulchambar qo'ydi. Shuningdek, sana munosabati bilan Davlat soliq qo'mitasi raisi yurtdoshlarimizni bayram bilan samimiy qutladi. Ushbu haftadagi yangiliklar hozircha shu. Kelgusi haftada soliq vaqtida ko'rishguncha.